fayzli hovlimizni bugun sizlarga reklamasini qilib bermoqchimiz bu uyimiz mirzo ulug'bek tumani timur malik mahallasida joylashgan orientirimiz eko bozor bo'lyapti bu uyimiz yetti yarim sotix beshta xonadan iborat hozir man sizlarga kiraverishimizdan boshlab uyimizni planirovkasini ko'rsatib o'taman bu uyimiz ikkita ko'chani orasida bo'lganligi uchun uyimizni ikkita darvoza xonasi bor bu yerda bitta darvoza xonamiz joylashgan ikkita mashina bemalol sig'adi binoyimiz uyimizga kirishimiz bilan o'ng tomonimizda joylashgan hovlimizni etak tomoniga ham yana bemalol imorat qursanar bo'ladi hovlimizga mana shunaqa chiroyli qilib зеленый zona qilingan mevali va manzarali daraxtlarni ko'rishinglar mumkin bino ko'rib turganingizdek, suvdan chiqqan hovlimiz ham сyяжка bo'lgan binoyimizni ichiga kirishdan oldin men sizlarga hovlimizni ko'rsatib o'taman uyimizda gaz svet suv kanalizatsiya internet кабелнiй televideние hamma sharoitlar bor mana shu devorimizdagi eshikni kelishib yoptirib ham bo'ladi bu yog'ga bitta tapchan qo'yilgan yoz issiq kunlarda dam olib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'ysanglar bo'ladi hovlimizni so bu yoq burchakdan ko'rinishi binolarimiz paxsadan va aralash g'ishdan ko'tarilgan bu yerda bo'lsa ikkinchi darvoza xonamizda joylashgan mana shu joyimizni o'zi 2,5 sotiqdan iborat bu joyimizni sotib olib alohida sot ham bo'ladi lekin joy egalari butun sotishadi alohida sotishmaydi bu yerda 2,5 yarim yer maydonimiz bu yerda bo'lsa 5 sotixli hovlimiz joylashgan bu yerda hovlimiz uchun раздельный санузел joylashgan hozir endi men sizlarga binoyimizni ichiga kirib xonalarini ko'rsatib o'taman binoyimizga kirishimiz bilan bu yoqda oshxonamiz joylashgan mana shu oshxonamizdan o'zida bemalol buyoq tomonda ovqat tayyorlab bu yoqda oila davrasida televizor ko'rib ovqatlanib o'tiradigan joy qilib qo'yilgan uyimizni всtrный mebellari qoladi qolgan mebel texnikalar bo'lsa kelishilgan holda qoldiriladi uyimizni remonti ko'rib turganingizdek средний bu oshxonamizdan санузелga o'tsa bo'ladi hovli tomondan ham sanuзелga kirsa bo'ladi Boladele, bu yoqda saunamiz joylashgan bu yoqdan yana bitta xonaga o'tsa bo'ladi lekin men sizlarga bu xonamizga hovli orqali o'tib ko'rsatib o'taman Bioda, de, bu yoqda zalimiz joylashgan hozir aytib o'tganimdek oshxona tomondan ham прямой bu zalga kirsa bo'ladi va hovlimiz orqali ham bu zalimizga kirsa bo'ladi bu zalimizdan sпальняйga o'tib ketsa bo'ladi bu yoqda sспальняmiz joylashgan uyimizni isitish uchun batareyakalarni ko'rishingiz mumkin bu yerda ochuv ayvonimiz joylashgan bu eshigimizdan kirishimiz bilan bu yerda hol joylashgan kirishimiz bilan chap tomonimizda bo'lsa zalimiz joylashgan hozir aytib o'tganimdek uyimizni всtроенный mebellari qoladi qolgan mebel texnikalar bo'lsa kelishilgan holda qoldiriladi kirishimiz bilan o'ng tomonimizda спальняmiz joylashgan uyimizani padvali ham bor mana shu hol va zalimizani tagi podvaldan iborat padvalimizga hovli orqali tushiladi pодvalimiz холодныя комнатаga mo'ljallangan <tip> juda ham fayzli xonadon bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi hozir ko'chaga chiqib sizlarga mahallamizni ham ko'rsatib o'taman bu buyoqda uyimizni tashqarisidan ham ko'rinishi uyimizni tashqarisiga yana moshinalar qo'ysanglar bo'ladi mahallamiz juda ham fayzli va juda ham tinch mahalla элитный mahallada joylashgan tayyor chiroyli asfalt ham qilingan uyimizni atrofida bo'lsa maktab bog'cha bozorcha supermarket hamma sharoitlar bor ikkita uchta masjidga yaqin joyda joylashgan bu uyimizni ko'rib turganinglardek ko'chani угловой qismida joylashgan bu yoqda ikkinchi darvoza xonamizda joylashgan birinchi darvoza xonamiz bo'lsa tupik ko'chada joylashgan bemalol kelib ko'rib o'zinglar guvoh bo'lishinglar ham mumkin bu uyimizga ikkita uchta yonma yon hovli qursanglar ham bo'ladi bu uyimizga qiziqadiganlar bo'lsa bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi bu uyimiz yoqqan bo'lsa like bosinglar va o'z fikringlarni komentariyalarda qoldiringlar